Dastlabki lavhamiz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan. Unda yo'l chetiga qoldirib ketilgan Kamaz rusumli yuk avtomobilini o'g'irlagan kimsa aniqlangani xususida so'z boradi. Joriy yilning 9-iyun kuni Uchtepa tumanida Kamaz yuk avtoulovi yo'qolgani haqida 102 raqamiga xabar kelib tushgan. Kamaz egasining aytishicha, u ko'p qavatli uylarda turgani bois yuk avtomashinasini har doim Toshkent xalqa avtomobil yo'li chetida qoldirgan. Mashina ham doma orqasida betongani yo'lda turadi. Men o'zim uyga qo'yish sharoitim, joyim yo'lligi sababli yo'l yuziga qo'yib uyga kirib ketsam, ertasiga chiqib xabar olaman, qarasam mashinam yo'lligi sababli yo'ldan bu yo'ldan qidirdim, topilmadi. 102 ga telefon qilib xabar berdim. Bir sutkani ichida mashinani topib berishdi. Sizga rahmat, xizmat qilishdi, harakat qilishdi. Jabrlanuvchining ko'rsatmasidan so'ng yo'qolgan Kamazni izlash choralari ko'rilib, barcha kuzatuv kameralari ko'zdan kechirildi. O'tkazilgan tezkor surishtiruv harakatlari natijasida Kamaz rusumli avtomobil topilib, jabrlanuvchiga qaytarilgan. Bundan tashqari, ayblanuvchining shaxsiy ham to'liq oydinlik kiritib, Uchtepa tumani tergov bo'limiga taqdim etilgan. O'sha kuni tungi soat 3larda qarovsiz qoldirilgan Kamazni ko'rgan gumonlanuvchi yuk avtomobili eshigini kalit tanlash yo'li bilan ochib, start-stop tugmasi orqali o't oldirib, avtomashinani haydab ketgan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur shaxs aynan Kamaz tuzatuvchi usta bo'lganligi aniqlangan. Aylanma yo'llar orqali avtomagistralda yo'liga chiqdim. Va shu yo'l bilan Sho'ral soy mustiga borib, o'nga ko'tarilib, o'zim bilgan o'sha mahallaning ichiga avtolovni qo'ydim va eshiklarini qulab, shu oldidan ketdim. Boshida mashinani birovga pullashmi, boshqami xayolga keldi-da, keyin oxirimda qarasam, birovni narsasini, birovni mulkini o'zlashtirish oson emas ekan, keyin bilgan holda mashinani o'sha 3 kundan keyin qaytarmoqchi bo'lib borganimda mashina shu joyda yo'q edi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 267-moddasi, ya'ni transport vositasini olib qochish bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchiga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan.